Laylo Aliyeva 90-yillar O'zbek estradasining eng mashhur yulduzlaridan biri. Uni kelajakda nihoyatda yorqin yulduz bo'ladi deb bashorat qilishardi. Chunki uning ovozi o'ta chiroyli, jarangdor, ijrosi esa his-tuyg'ularga boy edi. U 1975-yilda Samarqandda tug'ildi. Lekin uning oilasi tez orada Toshkentga ko'chib keladi va Laylo bolaligini Azim Toshkentda o'tkazadi. Ashula va raqs, musiqa to'garaklarida tahsil oladi. Aniqroq qilib aytganda, Laylo Toshkent xoreografiya bilim yurtida, ya'ni raqqosalar yetishtirib chiqaradigan uchilishida o'qiydi va so'ng o'qishini Toshkent davlat konservatoriyasida davom ettiradi. Ijodiy faoliyati davomida 21 ta turli mavzulardagi qo'shiqlarni muxlislar e'tiboriga havola etadi. Ayniqsa bu qo'shiqlar orasida Jonginam va Baribir kompozitsiyalari nihoyatda mashhur bo'lib ketadi. Ammo ming afsuslar bo'lsinkim, 1998-yilda Laylo taxminan 22-23 yoshlarida o'z uyida vahshiylarcha o'ldirib ketiladi. Bu qotillik jinoyati O'zbek san'ati tarixidagi eng sershovqin jinoyatlardan biri sifatida tarixga muhrlanadi. Layloning umri qisqa bo'lishiga qaramasdan, u sermahsul ijod qildi. Muxlislari uning qo'shiqlarini hanuzgacha katta hayajon bilan eslashadi va cheksiz ehtirom bilan xirgoya qilib yurishadi. Laylo Aliyevaga qilingan suiqasdni fosh qilish bo'yicha olib borilgan tergov-surishtiruv ishlari 90-yillarning eng mashhur jinoyat ishi sifatida katta rezonans beradi. Qotillik jinoyati tergov hujjatlariga ko'ra quyidagicha sodir bo'lgan. 1998-yil 30-apreldan 1-mayga o'tar kechasi Laylo jajji o'g'li bilan birgalikda tunda Toshkentdagi kvartirasiga kelishadi. Birozdan so'ng eshik taqillaydi. Laylo eshikni ochsa, tashqarida ikki yigitcha, ya'ni Al-Vakil guruhining ikki a'zosi turganini ko'radi. Laylo bu yigitlar tanish bo'lgani uchun ularni uyiga kiritadi. Lekin Laylo bilmasdiki, bu ikki yigit Layloni o'ldirish maqsadida yonlarida tig'i nihoyatda o'tkir xanjar va mustahkam arqon olib kelishgan edi. Avvaliga bu shovvozlar Layloni bo'g'ib o'ldirmoqchi bo'lishadi. Lekin uddasidan chiqisha olmagach, unga bir necha bor pichoq bilan jarohat yetkazishadi. Tanasining turli joylariga xanjar urib, Layloni yosh bolachasi, norasida o'g'ilchasi ko'z oldida vahshiylarcha o'ldirishadi. Bolakay onasining qanday jon berayotganini o'z ko'zlari bilan ko'rib turardi. Ammo nochor edi. Onasiga yordam bera olmasdi. Uni qutqarishni istardi-yu, biroq buni uddasidan chiqishning hech iloji yo'q edi. Qotillar Layloni o'ldirganlaridan so'ng uning tilla taqinchoqlari va qimmatbaho buyumlarini o'zlari bilan olib chiqib ketishadi. Maqsadlari bu jinoyatni oddiy o'g'rilik jinoyatidek ko'rsatish edi. Ushbu qotillik yuzasidan zudlik bilan tezkor tergov guruhi tuziladi. Tergovchilar Layloning atrofidagi barcha yaqin insonlari bilan aloqa o'rnatishadi. Asosiy gumonlanuvchilar sifatida Al-Vakil guruhi yigitlari ko'rilardi. Chunki Layloning uyi eshigi ichkaridan ochilgandi. Tashqaridan eshikni buzib kirish alomatlari yo'q edi. Bu esa Layloni begona emas, aynan yaqin insonlaridan kimdir o'ldirganini anglatardi. Al-Vakil guruhi a'zolari zudlik bilan qo'lga olindi va sud ularni aybdor deb topdi. 1999-yilda sud Al-Vakilchilarni o'lim hukmiga hukm etadi. Ammo keyinchalik insonparvarlik, bag'rikenglik siyosatidan kelib chiqib, bu hukm uzoq muddatli qamoq jazosi bilan almashtiriladi. Ammo shunga qaramay hanuzgacha bu ish atrofida turli bahslar bor. Emishki, Al-Vakil guruhi a'zolari kuchli bosim va qiynoqlar ta'sirida Layloning o'ldirilishini o'z zimmalariga olgan. Aslida ular qotil emas, mushukdek yuvosh, qo'y og'zidan cho'p olmagan yigitlar ekan. Layloni aslida boshqa qotillar o'ldirgan,
Al-Vakil esa farishtadek oppoq, beg'ubor, bokira yigitlar emish. Hurmatli tomoshabin, siz nima deb o'ylaysiz? Layloni balki haqiqatan ham Al-Vakil o'ldirmagandir. Balki ular haqiqatan ham bokira yigitlardir. Bu boradagi fikrlaringizni albatta izoh sifatida yozib qoldiring va Al-Vakil guruhini qotil deb hisoblasangiz, video ostidagi like tugmasini, agar qotil emas deb hisoblasangiz, dislike tugmasini bosib qo'ying. Shunga ko'ra biz aslida haqiqiy qotil kim ekanini bilib olamiz. Xullas, Al-Vakil guruhining advokatlari Al-Vakilchilarni aybsiz deb topib, ko'p bor sud mahkamalariga apellyatsiya va kassatsiya shikoyatlarini taqdim etishdi. Ammo buni qarangki, sud o'z qarorini o'zgartirmadi. Al-Vakilchilarni uzoq muddatga qamoqda qolishlarini lozim deb topdi. Diqqat qiling, qotillik jinoyatini quyidagi shaxslar amalga oshirishgan. Arsen Arutyunyan qotillik vaqtida aynan shu maraz Layloni bo'g'ib o'ldirishga harakat qiladi. Layloni ustiga chiqib olib, uni bor kuchi bilan bo'g'ishga harakat qiladi, bosadi. Yana Layloning o'g'lining ko'zi o'ngida. Danis Serajev. Bu ablah esa jon talvasasida yotgan Layloga bir necha 10 martalab pichoq bilan jarohat yetkazadi. Muzaffar Oxunjonov. Bu maraz qotillik vaqtida bevosita ishtirok etmagan, ammo Layloga uyushtirilayotgan suiqasddan xabardor bo'lgan. Qotillarga suiqasd amalga oshirilganidan so'ng militsiya xodimlaridan yashirinishda yordam bergan. Ushbu qotillik jinoyati nima maqsadda amalga oshirilgani haqida hanuzgacha bahs-munozaralar bor. Kimdir Al-Vakil Layloni uning boyligiga ega chiqish uchun o'ldirgan desa, yana kimdir Al-Vakil Layloni ko'ra olmagan. Laylo Al-Vakildan ham mashhur bo'lib ketishi mumkin edi deb hisoblaydi. Yana kimdir esa Al-Vakilchilar narkoman edi. Chekib olib, kayfda Layloni bilmasdan o'ldirib qo'ygan deyishadi. Sizchi, siz nima deb o'ylaysiz? Al-Vakil Layloni nega o'ldirgan? Yo Laylo Al-Vakilni atayin jig'iga tegib qotillikka majbur qilganmi? Fikr-mulohazalaringizni albatta izoh sifatida yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha